Göz açtı tong sahar, oynadı zayıf şule, yonada yotardı yigit, mast uyqudan turmagan, qo'shni xonadagi TV eshitilardi shule, og'rida boshi qattiq buzilgandi turmagan, kiyimlarin qidirardi, yig'lardi baqirardi, jahlda o'zini tutolmay, yigitni uyg'otardi, eh, tushmikin yo, bo'lishi mumkin emas, afsus hayot barbod, o'ziga kela olmasdi, chirkandi o'zidan qiz toptaldi nomusi ora qarshilab ayol bo'ldi endi 16 bahori, onajon 83 bor qo'ng'iroq qilgan tun bo'yi bu ahmoq qiz kecha tunda ovozsiz rejimga qo'yib yopishib bir-biriga ustun keldi xristami qiz onani ishontirgan dugonasi bilan dars ona derdi qizning dugonasi nonasin raqamin javob keldi u tarafdan qiziz biznikidamas endi yig'la endi hayot barbod endi senga yo'q biron bir najot uyocharmanda xayoni oyoq ostiga bosding chora topilmadi bitta o'zini o'zing osding endi yig'la endi hayot barbod endi senga yo'q biron bir najot uyocharmanda xayoni oyoq ostiga bosding chora topilmadi bitta o'zini o'zing osding Yurishga qiynalardi, yoqimsiz og'riqsi, tomoqni kuydirardi, alam afsus tuyg'usi, bo'shagan shampan vinosi, oq dasturxon bardak, hiqillardi, tez-tez urardi yurak, yigitcha hali sarma tushunmay boqardi lol, qizni tanalarin tinglab o'tirardi bemalol, va tushundi hamma narsa, bo'lgan ostin ustun, chora izlardi xayolda, nima qilish mumkin, o'chirildi televizor, uzildi kabel zarta, qiz balkonga simdan sirtmoq yasab olib keldi, ildi o'ziga la'nat aytib, baqirib afsus g'azabda, chora topilmadi, boshqa ahmoqona qaror qildi, hamma orzular yuvildi kesib alam dashtini, endi his qilmas muqaddas chimildiqni gashtini, yigitcha vannada payt balkon Onga ildi sırtmoqni o'zini nosib qo'ydi qizcha sırtmoq sindirdi tomoqni Endi yig'la Endi hayot barbod, endi senga yo'q biron bir najot uyocharmanda xayoni oyoq ostiga bosding chora topilmadi bitta o'zini o'zing osding endi yig'la endi hayot barbod endi senga yo'q biron bir najot uyocharmanda xayoni oyoq ostiga bosding chora topilmadi bitta o'zini o'zing osding